Assalomu alaykum. 2023 yilning birinchi yarim yilligida o'simliklar karantini va himoyasi ilmiy tadqiqot instituti agentlikning hamda ilmiy amaliyot loyihalari tanlovi tomonidan texnik baza rivojlantirish maqsadida 4 milliard so'mlik jihozlar bilan ta'minlandi. Qishloq xo'jaligining 70 turdagi zararli organizmlarning 11 mingdan ortiq kolleksiyasi yaratildi. Mavsumda qishloq xo'jaligi ekinlarini zararli organizmlardan himoya qilish bo'yicha fermer va agroklasterlar uchun 200dan ortiq ilmiy amaliy ko'rgazmali seminarlar o'tkazildi. Xorijiy davlatlarning qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishdan eksportga qadar bo'lgan talablari bo'yicha bilim va ko'nikmalarni oshirish maqsadida 143 nafar mutaxassis, 67 nafar ilmiy xodim, fermer va dehqon xo'jaliklarining 512 nafar jami 722 nafar xodimlarining malakasi oshirildi. Kabi xalqaro ekspertlar tashkiloti tomonidan 42 turdagi ekinlar bo'yicha o'simliklarni uyg'unlashgan himoya qilish dasturi to'liq shaklda ishlab chiqilib, QR kod orqali agentlikning agrokomakchi mobil ilovasiga biriktirildi. O'simliklar karantini himoyasi ilmiy tadqiqot instituti va TST agroklasteri bilan hamkorlikda o'zaro memorandum, Sardoba agroklasteri bilan birgalikda xizmat ko'rsatish shartnomasi asosida g'alla, g'o'za va boshqa turdagi ekinlarning zarar organizmlariga qarshi kurashish bo'yicha tajribalar amalga oshirilmoqda. Pestitsid va agroximikatlarni sinovlarini o'tkazish yuzasidan ustuviy ko'rsatmalar ishlab chiqildi. Karantin xizmati dehqonga ko'makchi loyihasi doirasida fermer va agroklasterlar va aholi va tomorqa egalari bilan birgalikda olim va mutaxassislar onlayn asosida erkin muloqot olib borish yo'lga qo'yildi. Xalqaro hamkorlik yo'nalishida soha bo'yicha yetakchi davlatlar Italiya, Fransiya, Xitoy, Hindiston, Rossiya, Turkiya, Qirg'iziston kabi mamlakatlarda xodimlarning malakasi oshirildi. Respublikada zararkunlarga qarshi kurash bo'yicha birinchi marta foydali nematodlarni yalpi ko'paytirish va qo'llash texnologiyasi ishlab chiqildi. Respublikada zararkunlarga qarshi kurash bo'yicha Butunjahon oziq-ovqat xavfsizligi tashkiloti bilan hamkorlikda Jizzax viloyatida biopestitsidlarni sinovdan o'tkazildi. Eksport va import jarayonida qishloq xo'jalik mahsulotlarining fitosanitar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha xalqaro talablar asosida qo'llanma ishlab chiqildi. Ilmiy tadqiqot instituti olimlari o'simliklarni himoya qilish xavfsiz usulda olib borish bo'yicha tadqiqotlar davom ettirilmoqda.